Assalomu alaykum. Kerak yapta savdo podpischiklari, sog' salomatmisizlar? Sizlar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz. Yana bugun 19-oktyabr, xudo buyursa, navbatdagi savdomiz shu Cobalt 23-24, kuzufi 24-yil. O'zi 23-21 ming yurgan mashinamizni yana Muhammaddan keyin Ag'abek ukamizga 140 million so'm naqd pul shtirraga berdik. 100% puli tayyor ekan. Hozir endi bankka borib, ertaga bugun bank yo'q, ertaga bankda o'xshatib dollarni xudo xolasa azonda beraman dedi. Ag'abek, tabriklayman uka. Rahmat. Iloyim shu olgan mashinang yaxshi kunga to'ya mingaysan. Iloyim oyoq yarashqaydan indiki yil yana olg'aysan. Iloyim oyoq yarashqay. Kerak yapta savdo podpischiklari ko'p vaqt oldi, ham chiqarmadik video obzor, lekin savdo bo'lib turibdi. Satib turibmiz, video ochasimiz kelmaydi deydilar. Mecbur. Hozir bu Ag'abekka tushmasang mashina sotibman deb mecbur yetishib turibman. Bulam tushmayacak edi. Xudoga shukr, har kun savdomiz bo'lib turibdi. Akkalban ber turibdilar, sotib beraverganlar ham sotib berib turibmiz. O'zimiz ham naqd pul olib turibmiz. Ish bo'lib turibdi, xudoga shukr. Esa podpiskani bosib, like'larni tarqatib narxi borasida kommentariy yozinglar. 140 milliona 23-yil mashina berdik yana naqd pul. 21 ming yurgan. Metallari bor. Ag'abek, kerak yapsa savdo aytadan gaping bo'lsa, aytaverasan. Şöyle geldik Medine. 140 dediler işte. Üstünde Mashina yoqdi. Mashina yaktı. Bo'ldi. To'ylaramiz. Evet. Esa yaxshi, yana bir bor tabriklaymiz. Rahmat. Yaxshi to'ylaramiz. Sizlarga sizlar turdagi mashinalarimiz bor.